Endi sizlar nima deysizlar bunga bilmadim. Hamma yoq go'zal yaxshi ketdi-yu, yana bir marta ijro qilish imkoni bormi? Bormi? Qisqacha. To'g'rimi? Yo'q, qisqacha emas. To'liq qilaylik. To'liq. Iloji bo'lsa agar. Imkonimiz bormi? So'raymiz. Hurmatli mas'ullar, sizlarga uzanyapmiz. У нас есть возможность еще раз повторить выход нашего участника. Afsuski yo'q, chunki hammada bir xil Xo'p, kichkina imkoniyat. ikki kuplet bo'lsa ham Hech qanday iloji yo'q. Hammaning bir xil imkoniyati bor. Bir marta chiqish, o'xshasa o'xshadi, bo'lmasam uzr. menga boshqacha aytishgandek. Mayli, o'zinglar bilasizlar, lekin Sizni ko'nglingiz to'lmadimi? men so'zlarimni eshitmadim. Past, juda mikrofon past. Ular shuncha mehnat qilishgan, so'zlarini eshitmadik. Eshitilmadimi sizlarga? Yo'q, yo'q. Efirda hammasi juda go'zal bo'ldi deyishyapti. Bunda bizga nima kerakimiz bor sizlarga? Yo'q, yo'q, siz murabbiysiz. Sizga chiqish yo'q. Men sahnada turib ashula aytishim uchun o'zim maza qilishim kerak. Bu yigit ham maza qilishi kerak. Shuning uchun yana bitta imkon beraylik deganimiz sababi o'zini eshitsin, biz ham eshitaylik nima haqidaligini degan ma'noda edi. Mayli, Toyir xafa bo'lmang, efirda eshitib olaman. O'rinli savol. Toyir, o'zingizga chiqishingiz yoqdimi?